Assalomu alaykum, assalomu alaykum. 5, 5, 5, 5. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli tomoshabinlar. Mana bu qarsanglar, bizni jonli hamda oynay jahon orqali tomosha qilib turgan azizlarimiz uchun. Yana bir bora hammaga xush kelibsizlar deb qolamiz. Bizni Zo'r TV'mizda yangi loyiha Kulgu ustasi loyihasi. Demak, kim bu operatorlar? Ahrana, hey, hey. Ya, assalom. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sen kimsan? Hammi? Ha. Men Lupaman? Lupasan? Ha? Nimaga chiqding bu yoqqa? Aksi, yo'q. Askiya qiziqaman mana. Askiya qiziqasan? Ha? Ey, seni vidinga qarabsan yo botanika yo ximiyaga qiziqasan deydi odam. Hech qachon. Qachongacha u zodagonlar yetga chiqib boshlovchilik qiladi. Men ham boshlovchilik qilaman, mana muxlisga yoqaman. Qo'lingdan nima keladi sani? Yozaman, qarab turing, yozaman. Ha, yozaman. Ey, bayaqki, bayaqki. Ha. Qatga yozasan. Ssenariy yozaman. Ha, qo'rqib ketdingsa? Qo'rqib ketdim, sal boshqaroq joyga yozadimi deb. Mayli, bo'pti, sen menga shoda yordam berib turasan. Biz Kulgu ustasi ko'rsatuvimizga xalqimiz yaxshi ko'rgan qiziqchilarimizni olib chiqib, ularni turli tuman shartlarimiz bilan sinaymiz. Agar tayyor bo'lsang, menga shu yerda yordam berib turasan. Men sahnamizga qiziqchilarimizni chollab qolaman. Kutib olamiz. Zamonamizni eng yaxshi qiziqchilarimizdan so'z ustasi Avaz Oxunni davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Bizlar qarshilar bilan Avaz Oxun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Avaz aka, assalomu alaykum. Xo'sh, yaxshi chaqirdingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, yaxshimisiz? Avaz Oxunni tirik variant. Bu odam deb tasavvur qilasiz, mavhum odam. Shunda chiroyli yigitda endi yo'q deb bo'ladimi? Avaz Oxun, studiyamizga xush kelibsiz. Shu vaqt bo'ling, rahmat. Bilasizmi, men bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bugungi ko'rsatuvda raqibingiz kim deb o'ylaysiz? Menga farqi yo'q. Siz bo'lmasangiz bo'ldi. Ha. Qarsaklarni chalib qo'yasizlar, bo'lmasam biz navbatdagi ishtirokchimizni davramizga chollab qolamiz. Navbatdagi ishtirokchimizni nafaqat O'zbekiston emas, balkim jahon taniydi. Uni hamma sevib tomosha qiladi. Kutib olamiz, Zo'r TV telekanalida birinchi marta Jim Kerri demoqchi edim, lekin kelmadi. Shuning uchun Ma'murjon Xolmedov. Marhamat. Ma'murjon Xolmedov. Voh, voh, mana. Azgina, azgina zavqlansin. Brek, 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 brek. Hey, hey, o'zingdan bosil, o'zingdan bosil. Brek demaydi, o'rislarda brak deydi. Brak. Salom. Hali, hali. Qayqras, brak haqida gapirdim, mana brak. Assalomu alaykum. Ha, nimaga chaqirdinglar? Analiz tayyor bo'ldi deyshudi yoki men adashdimmi? Yo'q, adashdingiz. 11:41 ko'rsatuv emas, bu Kulgu ustasi ko'rsatuvi. Ha. Demak, biz sizlarni Kulgu ustasi ekanliklaringizni mana shu ko'rsatuv mobaynida aniqlab olamiz. Men endi har ikkala uylar bilan ham birga ishlash menga nasib qilgan. Demak, bugun so'z san'atiga qarshi ijro san'ati bellashadi. Tayyormisizlar? Tayyormiz, tayyormiz. Bo'lmasa, biz birinchi shartimizni boshladik. Marhamat. Birinchi shartimizda qiziqchilarimiz bir-birlariga latifalar orqali hujum qilishadi. Ulardan yagona talab kulib yubormaslik. Bo'g'irsoq o'zini osib qo'y. Avaz aka? Ochko yo'qotasiz. Avaz aka? Tasavvur qiling, bo'g'irsoq qarab o'zini osadi. Yo, siz kulmang. Kulmaslik yo'q. Yo'q. Avaz aka, anu yo'qotmayman. Avraga to'tayman. To'ta, to'ta. Men bilaman, Alloh taolani Allatifaga kulmayman, ustidan kulyapman. Yo, bu yaxshi variant ekan. To'xtab turing. Ha. Bo'g'irsoq shuna o'zini osiyatimdan qarasa ilon shipagat ochib o'tirgan ekan. Birodar. Birodar. Yaxshi. Tayyormisiz? Marhamat, ketdi. Ikkinchilatingiz. Nimadan gapda bu? Kamikadze ishdan qaytibdi. Kamikadze bilasizmi kimligini? Ha. Ishdan qaytdi. Kulmadilar. Marhamat, sizdan. Mana oldingdan qora mushuk o'tsa 7 qadam orqaga tashlaydi deydi. Irim qiladi-yu. To'g'ri. Tas oldan qora mushuk o'tgan ekan, 7 qadam orqaga tashlagan ekan, mashina urib ketibdi-da. Marhamat sizdan, kulmadilar. Ma'mur aka boshlang. Xo'p, xo'p. Xotini eridan sovg'a so'ragan ekan, eri nima sovg'a qilishni bilmasdan jonimni sovg'a qilaman degan ekan, fu arzon sovg'a debdi.
Kulmadilar. Marhamat, davom etasiz. Fu, arzon sovg'a. Sud bo'lyapti ekan-da, sud. Aha. Xo'p, ayblanuvchi nima gap desa, endi men uyga kirib keldim. Qarasam xotinim bejo. Qizlari ola kulib bo'lyapti. Shuni oshxona eshigi ochilib yopildi. Yugurib oshxona eshitsam, qarasam parda qimirlayapti. Mana qarasam, mana iflos. Shortum aykada yugurib ketyapti. Nima qilishim kerak? Hali delikni oldimda otib yubordim. Men o'ldirmoqchi edim buni. Tag'nam oyog'iga tegdi. Jabrlanuvchi siz nima deysiz desa, menda aybi o'rtasu deyman. Ertalab shu mayka shorti bilan yuguradigan odatim bor, doblantay edim. Men buni uyga kirganim ham yo'q, men. Men sal qol oyog'imsa ustimga tushyapti u. Uchinchi etajda chashovardi hali delikni. Mayli, guvohsiz nima deysiz? Guvoh vashi pachaqa chiqib ketganmishdi. Guvohsiz nima deysiz desa, men shunchasidan xabarim yo'q, men hali delikni ichida edim degan. Ha, qiling, qiling. Men hisob, hisob. Hisob. Hisoblab borishyapti, marhamat. Guldirdilar, guldirdilar. Davom ettiras. Hali didi ichida. Ikkita jinni qo'ziqorin yeyishmoqchi bo'lishdi-da. Nima qilamiz debdi? Zaharli bo'lsa o'lamiz debdi. Nima qilamiz debdi? Itga beramiz debdi. Bo'pti debdi, itga yedirishdi, it ham surib yubordi. Surib yorgan ekan, kelasi endi nima qilamiz? Itni ketidan borishing kerak debdi. Ketibdi itni ketidan. U ham kutib turavergan, kutib turavergan. Nima qilishni bilmaysan, qo'ziqorini yeb tashabdi o'zi. Oynis kelibdi. Ha, nima bo'ldi? It o'ldi debdi. O'ldimi? Ha, o'ldi it. Men ham o'ldim deb dap etib tushib qoldi. Sekin kutib tursa, qarasa o'zi ham qo'ziqorini yeyishni boshlayotgan ekan. Nega yeyapsa, it o'ldi deding-ku desa, ha, o'ldi, mashina urib ketdi debdi. Kultizmi, kulgini mi yoki ustalardan kulyapsizmi? Hisobga olamizmi? Ha. A? Kuldilalik. Xo'p, kuldilar. Kuldilar. Mana itni mashina urib ketdi dedingiz-ku. Eshakni mashina urib ketibdi-da. Bechara. Eshakni. Eshak ham shom paytda ko'rinmaydimi bu kir asfalt rangi? To'g'risi-da. Xo'p. Kuldilalik, latifam davom ettirib qo'yasizmi yoki shu to'xtadingizmi? Ikkita gayi xodimi kelibdi-da, protokol yozayotganmishdi. Boshliq aytibdi, yozdibdi. Qatta xalqa yo'lida Nexia avtomobil mashinasi eshakni urib yorgan. Eshakni o'zi latokda yotibdi, kallasi asfaltda yotibdi debdi. Hali serjant ham yangi ishga kelgan ekan. Xo'jayin debdi, asfalt deb yozaymi yo asfalt deb yozaymi? F bo'ladimi, P bo'ladimi desa, komandir ham da qarab eshak kallasini bir tepib latokga tushirib qo'yib, kallasini ham latokda deb yozib qo'ydi. Nima degan? Men adabiyotdan xabar yo'q. Yaxshi qildilar. Qildilar. Mamlaka davom eting. Degona avtobusda gaplashib qolishib edibdi. Ma qara, charoz debdi. Sen yaqinda turmushga chiqding, nega ajrashding debdi. Sen charosam, endi o'zing o'ylab ko'r, senga ichadiganlar yoqadimi debdi. Chakadiganlar yoqadimi? Kunim bilan ko'chada yuradiganlar yoqadimi debdi. Yo'q, yoqmaydi, o'lsin. Sen ko'rding, erimga ham yoqmasmish. Kuldilar, qarsagilar, ochko. Hop, ana siz davom ettirasiz. Qarsagilar. Avtobus deganingizga konduktor bor hali pul yig'adigan. Yosh boladan pul so'rayotganmishdi. Otaxon jag'li chiqib ketdi. Parasating bormi? Ey, hisobing bor. Shu maktab bolasidan pul so'raysanmi shundan ham? Ha? Shu boladan pul nima qiladi? Shu hech pul yo'q kiradi debdi. Ammo ism otaxon desa, mana men shu bolaga ism, mana, mana, men beraman debdi. Lekin o'zimga bermayman debdi. Birinchi shartimizni qiziqchilarimiz uddalashdi. Biz ballarni hisoblab boryapmiz. Demak, bizda ikkinchi shart. Bu shartimizda qiziqchilarimiz boshqa kasb qiyofasida reklamaga muhtoj bo'lmagan mahsulotni reklama qilishadi. Faqat ma'lum bir harfni ishlatmasliklari talab etiladi. Aks holda Hurmatli qiziqchilarimiz, bizda ikkinchi shart. İkinci şartta bana şu kutulardan birini tellisler. Haa. Hala geliyorlar. Hala kaysi biri... Kaysi renk yok adı sizge oğlum. Hangi kızıllı veriyor ama püştü renk salı kalat duru oğlum. Kaysi. Sizde hani koyuna giz püştü renk bu. O çesle içinde nime bağlıgını kurasla. Hop, keyinçi. Etiş gereğim bunu nime bağlıgını. Yok, çıkarıp kursat. Çıkarıp kursat değil Tomaşa birlik. Vazı. Tada. Yeni bana baytiyin nime bağlıgını. Nime? Şu narın yegeni kiyip boradı şunu. Nori yegani kiyib boradi. Otaxonlar nori yegani ketayotganda shuni kiyib ketishadi. Maxs kalishmi? Kalishmi? Kalish. Kalish. Hozir sizlar shu narsani reklama qilib berishingiz kerak bo'ladi. Endi sizga Mavrak aka
doktor obrazida qazini reklama qilib berasiz. O'z doktorlar qazini reklama qilmaydi. Siz futbolchi bo'lib kalishni reklama qilasiz. Futbolchi kalishni reklama qilsa tasavvur qiling. Demak, har ikkala uylarni ham qo'linglarda mahsulot, uni reklama qilishingiz kerak bo'ladi. Demak, siz futbolist obrazida kalishni. Ma'mur aka, siz doktor o'zida qazni reklama qilishingiz kerak bo'ladi. Birinchi shartni Ma'mur aka boshlaganliklari sababli endi siz boshlab berasiz. Faqat reklama mobaynida kalishni reklama qilayotgan paytingizda siz I harfini ishlatmasligingiz kerak. Agarda I harfi og'zingizdan chiqadigan bo'lsa, endi bizda tok bor, sizga tok berishga majbur bo'lamiz. Kalishda I harfi bor-ku o'zi. Endi amallaysiz. Kalush. Amlading? Kalash deysiz. Kalush, kalush. I harfini ishlatmaysiz. Kalch. Kalash deyman, anjoncha bo'ladi. Kalash. Marhamat, men anjonda kalash deydi. Xo'sh, I deb ko'ring-chi. Pult, pult, mana, mana, otamda mana. Mana. Jolli. Ma'mur aka, qani sinab ko'ramiz. Tomas qilsin. Ber. Qaysi birini bosasiz? Tomon bo'ladi hozir bersiz. Yo'q, qaysini bosadi? Qani? Ana, mana buni bossa to'q uradi. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Chet el charm to'p ustalar. Ustalar ta'sir qilmayapti bu odamga. Nima uchun talash? Chunki ular kiymagan hech qachon kalak. Kalak. Bu odamga ta'sir qilmasa qanaqa i? Gap ta'sir qilmay, to'k ta'sir qiladi. Azlar ikkinchi shartimizni Ma'murjon Xolmedov davom ettiradilar. Doktor obrazida qazini reklamasi. Marhamat. Qaysi harfda aytmasi kerak? Ha, bularga K harfi. K? K. Mahallichilik qilmagan. Ya, mahallichilik yo'q bo'pti. Qazida. K harfi yo'q-ku qazida. Bo'pti, A harfini ishlatmaysiz. Anim. A hammasida bor. Endi amallaysiz, men mahallichilik qilmayman. Ishlatmaysiz. A siz qiynalasiz lekin. Xolisiz kalish kalishamiz. A hamma joyda bor-da. Meni Meni qo'limda. Bob. Okay, otis nima? Otis? Otis nima? Otis nima? Memor. Lupa. Endi aytishim. Memor. Memor deng. Keling, qani boshlang. Ko'rib. Aha. Turgan. Ketdi, jim. Jim. Oryapti, voy. Endi aka shart shart. Kulgu ustasi bo'lish oson emas. Oyoqqa taqish kerak edi. Aytdim-ku, asiz qiynalasiz dedim. Ha, ha, eng kerakli. Boshqa harf ber. Qaysi harf mana? Avvalgiga aytdim. Hammasida A bor-da. U harfini ishlatmasdan gapiring. U harf bo'lsa yo'q. Bajoni D. U ishlatmasdan gapirsin. Mayli, zo'r chiqadi. Mayli, sizga ham I harfini ishlat. Mayli, ayrish belgisini ishlatmasdan gapiring. Yumshatish belgisi. Qayerdan topamiz uni? Yo'q. Qaz K deyman uni. Ta harfini ishlatmasanglar kerak, ha? Xo'p. Boshladik. Yumshoqini ishlatmasin. Mana doktor sifatida men shuni tavsiya etmadim. Etaman, tavsiya etaman. Tavsiya etaman. Odamning organizmidagi nima demoqchisiz? Qon bosimi? Hop, yaxshi. Davleniyading? Davleniya. Davleniya. Davleniya agar past bo'lsa, bemalol siz kazini iste'mol qilish. Mana uni deng. Mana uni. Arsegilar yaxshi. Mana uni iste'mol qiling. Yeyishingiz mumkin. Eting deng. Iste'mol eting. Iste'mol qiling. Men tayyor turaman har doim. Biz ikkinchi shartimizni yakunladik. Ana endi uchinchi shartga bevosita o'tamiz.
Bu shartimizda qiziqchilarimiz latifani imo ishora orqali ko'rsatib berishadi. Raqib qiziqchi esa xatti-harakatga qarab latifani qiziq qilib aytib o'tish kerak. Azlar, biz 3-chi shartimizni boshlaymiz. Ma'mur joy qolmaydi deb 3-chi shartimizni boshlab beradilar. Marhamat. Otaxon yo'lda ketayotgan ekan. Aha. Ha, ketayotib baliq qarmoq otibdi daryoga. Baliq tutib o'tirgan ekan. Ha. Bu payt ha, baliq tortib qopti, tortibdi, keyin bu ham baliqni tortibdi. Baliq ha bu. Suparis. Ha. Baliq. Boshqacha bo'ladi. Baliqmi yo boyagi qazimi bu? Bo'lamiz. Baliqqa qaytamiz, baliqqa qaytamiz. Bu baliq emas, boyagi qazi bu. Ha, boyagi qazi shu yerga tushgan ekan. Baliq. Ha, baliq. Ha. Ha, debdi baliqqa. Ha, meni qo'yib yubor, debdi. Chaqaloq uni qarab, buyog'iga qarab, chaqaloq. Baliq qopga solibdi, idishga solganmi, qopga solib olib ketayotgan ekan. Olib ketayotsa boshlaga o'tirdimi? Ha, olib kelib eshilyapti. Olib kelib oshxonaga olib kelib qo'yib, tasagachga baliq yana meni qo'yib yubor, tilagingni bajaraman, debdi otaxon. Ha, tilagingni bajaraman. Desa uylar qurib ber, mashina olib beraman. Ha, ha, chiroyli jonon. Hamma narsang bo'ladi, pullaring ko'p bo'ladi, debdi otaxon. Baliqni olib chopib kallasini tozalab skorodkaga solib, qovurib. Yog' solmaydimi birinchi? Otaxonning qozonida yog' bir umr turadi. Baliq yog'i qaytadan ishlatiladi-yu. Baliq yeb qo'yibdi. Ha, otaxon garang ekanmi? Bo'ldi. Shu narsalar yaxshi. Boshdi. Yaxshi. Marhamat, endi shartimiz avaz oxon. Otaxon ishtirok etdingiz. Marhamat, avaz oxon, marhamat, latifani. Endi Otaxon bellari bog'langan, remen taqib olgan, varrey uchiryapti, qarmoqqa tashabdilar, aha. Va qarmoqni tortibdilar. Qarmoqni ichidan tulen chiqib kelgan. Tulenmi? Delfin. Pingvin. Maymun. Suparis. Sup sup jhunu pari ekan. O'zimni maktabim amna. Qorni bor. Naqa parini. Hoy suparis chiqibdi. Suparis ha. Yana baliq chiqibdi. Ha, tilla baliq. Yaxshi. Baliq. Laqa baliq demak. Demak o'sha laqa baliq otaxonga aytibdi. Agar yo'q. Senga men sen ha, kampirim bormi debdi. Xo'sh, shunda otaxon, ha, bor. Debdi baliqqa. Baliq esa otaxonga, ha? Tushunmadim. Tushunmadim. Boshda taklifga qildim, otaxon. Xo'sh. Baliq otaxonga kampirin kirimi debdi. Ha. Ha desa bo'lmasa meni qovurib yeyaveraver debdi. Ezmaradi-yu. Bu shartni kim kulgili hamda chiroyli bajardi? Jeki Chan. Ma'murjon qolmaydi deganlar qarsaginglar. Avaz oxun deganlar chiroyli qarsaginglar. Bu qarsi boy dibiye bo'ladi. Bo'lar agar maymunni bo'ylab mening. Suparis ya, qorni bor. Laqa baliq, laqa baliq. Bizda so'nggi 4-chi shart, marhamat. Qiziqchilarimiz bu shartda latifa yoki o'zlari bilan sodir bo'lgan qiziq voqeani aytib, eng qiziq joyga kelganda to'xtatishadi va raqib kulgili tarzda yakunlashi kerak.
Azlar biz 4-chi so'nggi shartimizni boshlaymiz. Shartni kim boshlab beradi? Ma'murjon Xolmedov yoki Avazoxon? Marhamat, Avazoxon siz boshlab berasiz. Tasi doktorga kelibdi-da. Doktorga kelib doktor debdi. Men keyingi paytda g'alati bir tush ko'radigan bo'lib qoldim. Tushimda faqat tushimga futbol kiradi. Ko'zimni yumdim degancha shu futbol ko'raman-da. Shunga bir yordam bering degan ekan. Men sizga hozir bitta dori yozib beraman debdi. O'sha dorini bugun ichib yotasiz. Umuman tushingizga futbol kirmaydi debdi. Aha. Desa boyaga bemor ham doktor debdi. Ha, bo'ldi. Men tugatib qo'yaymi? Ha, tugatib qo'ying. Iltimos, shu dorini ertaga bering, bugun final edi debdi. Bo'ladimi? Yaxshi, yaxshi. Qarsi kelasiz, chalib qo'yasizlar. Ha, mana aka, latifa yoki bo'lmasam qiziqarli hayotingizdagi voqealardan biri. Hayotimdagi voqea? Ha. Endi hayotdagi voqeani qalan qilib bo'lsa. Bular hayotimni qattiq bilasiz bo'ladi. Masalan, latifa aytdilar, men ham latifa. Er xotin o'tiruv deydi boshlasa. Yo'q, mana masalan men aytdim. Qizig'i qatta. Men qatta bilaman, er xotinni haqiqatan buni qayerda. Birovning oilasiga aralashmasa. Boshqa temada ham mumkin-ku. Bitta bola onasiga kelib, "Onajon, bugun men o'rnimdan turib avtobusda ayolga joy beruvdim, o'tirmadi." Keyin yana davom ettiras. U dadasining quchoqida o'tirgan ekan-da. Yaxshi, yaxshi, qarsaklar. Bugun ko'rsatuvimizda mehmon san'atkorlarimiz ustozoda insonlardan Ma'murjon Xolmedov. Rahmat. Ajoyib ijrochi, ajoyib komik suxandon hamda so'z ustasi. Qo'ldan kelgancha. Millionlab muxlislariga ega bo'lib kelayotgan Avaz Oxur, qarsaklar. Endi Hasanman. Nima deb o'ylaysizlar? Bugungi ko'rsatuvimizda kimni kulgu ustasi deb e'lon qilamiz? Bitta narsa-da, Ulug'bek, mana bitta narsa. Xo'p. Insonni bir-bir bilan taqqoslash, haqoratlash bilan barobar. Men bitta narsa aytamanki, bugun do'stlik g'alaba qildi. Jizzax tumani do'stlik. Jizzax viloyati do'stlik tumani g'alaba qozondingiz. Yana bir bora chiroyli qarshiliklarni bugungi ishtirokchilarimizga qarshilab chalib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar. Sizlar bilan yana robba rosa bir haftadan keyin qolgan qiziqchilarimiz bilan mana shu yerda didor ko'rishamiz. Qarshiliklar. Bugungi qiziqchilarimizga rahmat. Ma'murjon Xolmedov. Boringlar. Ketdik, rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.